Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, e'tiborlar uchun kattakon rahmat. Do'stlar mana Xudo xolasa bugun akalarimiz bilan mana ko'rib turganlaringizdek Lershop yetib keldik kafega. Xudo xolasa holatlar bo'yicha sizlarga ma'lumot berishga harakat qilamiz. Imkon bor uka. Mana bunga kichkinagina bratchamizni ham olib keldim. Как зовут? İbrahim mana İbrahimni ham olib keldik mana. Detski kirislar bilan yosh bolalarni ham olib kelyapmiz yurtdoshlar. Granitsaga kirib chiqdi masalasi bo'yicha bemalol aloqaga chiqamiz yurtdoshlar. Va aviabilet masalasi bo'yicha Xudo xolasa borsak granitsaga sizlarga ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilamiz to'liq hollarda. Bunda keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz do'stlar.